Ushbu videoda savdoni o'ldiradigan va mijozni qochiradigan 18 ta xato haqida aytib bermoqchiman. Birinchi xato bu shunday bir so'zki, mijozga kechirasiz so'zini ishlatish. Ya'ni siz qachonki kechirasiz so'zlarini ishlatadigan bo'lsangiz, siz hech qanday ayb qilganingiz yo'q, lekin kechirim so'rayapsiz va mijozni oldida siz o'zingizni qadringizni, korxonangizni hurmatini pastga tushirasiz. Chunki siz xuddi o'zingizni ayb qilganday tutasiz. Xuddi shu so'zga yaqin yana bir so'z bor, bezovta qilmadimmi? Tasavvur qiling, sizni kimdir hozir bezovta qilmoqchi. Ayniqsa sotuvchi mijozni bezovta qilmoqchi. Kimga yoqadi bezovta holatga tushishi? Va psixologik nuqtai nazardan bezovta qilmadimmi degan so'zni ishlatish mijozni ong ostida hozir bu meni bezovta qiladi degan fikrni uyg'otadi, suhbatni tezroq tugatishga harakat qiladi. O'shuning uchun mana shu ikkala so'zni ishlatish mumkin emas. Ikkinchi xato mijozlar tomonidan qo'ng'iroq bo'lgan paytda biz ko'p takror eshitadigan bir holatki, telefonni ko'targandan keyin "Okajon, mana bu nomerga qo'ng'iroq qiling" deb boshqa nomerga mijozni jo'natib yuborish. Bu ham noto'g'ri holat, chunki mijoz qo'ng'iroq qilgan paytda